Bugun respublikamizning har bir hududida transport vositasiga ega shaxslar eski namunadagi haydovchilik guvohnomalarini yangi haydovchilik guvohnomasiga almashtirish harakatidalar. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, birinchi ro'yxatlash va imtihon olish bo'limida ham haydovchilik guvohnomasini olish uchun kelgan fuqarolarga barcha kerakli sharoitlar yaratilib, har bir jarayon ochiq va shaffof tarzda amalga oshirilmoqda. Bundan esa fuqarolar ham mamnunlar. Qo'qon shahar gaz idorasiga bordi xodimlar, eski namunadagi haydovchilik guvohnomasini almashtirib olinglar deb tushuntirishlar olib borishdi. Biz sheriklarimiz bilan kelib haydovchilik guvohnomamizni tezda yangisiga almashtirib oldik. Oldingidagi navbat kutishlar yo'q. Hamma yo'q yaxshi. Biz bundan juda ham mamnunmiz, xursandmiz. Rahmat hammalaringga. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, eski namunadagi haydovchilik guvohnomasini yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasiga almashtirishning ham tartib va sanasi mavjud. Eski namunadagi haydovchilik guvohnomalarini yangi namunadagi haydovchilik guvohnomalariga almashtirish sanasining muddatlari, ya'ni 2010 yilgacha bo'lgan haydovchilik guvohnomalari 2023 yil 31 martgacha, 2010 yildan 2012 yilgacha berilgan haydovchilik guvohnomalari 2023 yil 30 iyungacha muddatlari, 2013 yildan 2015 yilgacha berilgan haydovchilik guvohnomalari esa 2023 yil 30 sentyabrgacha uzaytirilgan. 2015 yildan keyin berilgan haydovchilik guvohnomalari 2023 yil 31 dekabrga qadar uzaytirilgan. Bugungi kunda haydovchilar bilishi zarur bo'lgan yana bir holat. Haydovchilik guvohnomasini yo'qotgan shaxs uni tiklash uchun nima qilishi kerak? Haydovchilik guvohnomasini fuqarolarimiz yo'qotib qo'yganda uning olish tartibi quyidagicha. Birinchi, yashash joyi bo'yicha yo'qotilganlik to'g'risida yo'l harakati xavfsizligi bo'limlaridan ma'lumotnoma bizga taqdim etadi. Ma'lumotnomaga asosan fuqaroga bir oy muddatga vaqtinchalik haydovchilik guvohnomasini taqdim etamiz. Bir oydan so'ng fuqaro qayta murojaat qilganda biz undan nazariy hamda amaliy imtihonlar olmasdan turib unga qaytadan yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasini taqdim etamiz. Xuddi shu kabi transport vositasini qayd etish guvohnomasi yo'qolganida uni tiklash tartibi qanday? Qayta tiklash tartibi quyidagicha. Fuqarolarimiz hududiy yo'l harakati xavfsizligi bo'limlaridan transport vositasini qayd etish guvohnomasi yo'qolganlik to'g'risida ma'lumotnomani oladi hamda hududiy ro'yxatlash va imtihon olish bo'limlariga ariza bilan murojaat etganda biz unga qaytadan yangi transport vositasini qayd etish guvohnomasini taqdim etamiz. So'zimiz avvalida aytganimizdek, bugun haydovchilik guvohnomasini yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasiga almashtirish uchun kelayotgan fuqarolarga har bir bo'limlarda kerakli shart-sharoitlar yaratilgan.